Bugundan boshlab yangi hayotda yashaysizlar. Qani, bismillohi rohmanir rohim. Kattakon rahmat. Masjiddan mashinada o'tib ketayotgandim, tasodifiy ko'zim mana shu uyga tushib qoldi. Uzoqda bitta kelin ish qilib yurgan ekanlar. Sharoitim ancha og'ir. Yomg'ir yog'sa, uylarimizdan chakka o'tadi, devorlarimiz yorilib ketgan, sovuq kiradi. Shunda ham uchta, to'rtta ko'rpa yopib yotamiz. Mana shu xolaga 1-2 oy ichida masjidga yangi uy qurib beramiz, xudo xohlasa. Ko'zingizni oching, bu, xolajon, sizlarni eski uyinglar, to'g'rimi? Endi bitta orqa tomoningizga qarangda, yangi uy muborak bo'lsin. Rahmat, kattakon rahmat. Kelsin. Sizlar menga bir berdinglar, sizlarga Xudoyim ming bersin. Eldarbek, rahmat. Qarindoshlarim qilmagan yaxshilikka qo'lingizdan kelguncha qildingiz. Mana bu sizlarni uyinglar, yoqdimi sizga? Kutmagan edim bunaqa chiqadi. Nima niyat qilgan bo'lsangiz, niyatingizga yeting.